Gelikka qarab turib o't yulish biram maza bo'lsa kerak. O'zi ham o'lguncha Ronaldoni Loqal qarab o'taman. O'zbekiston bitta gol urganda oyim bilan maza qilib gelikda aylanib kelmoqchi edim. Ikkita gol urganda полный Oqtoshga borib dam olib kelish. Uchta gol urganda-yu, вообще yutganda shu gelik maniki bo'lishi kerak edi. Xo'jayin bilan har holda shunaqa Shu договор qilgan yoshimgacha edik. futbolga umuman qiziqmaganman. Dudam bizani uyga mehmonga kelib, futbol kanaliga olaring, birga sportga qo'ylaring desalar, shundoq insa o qayolida aylanib kelardi. Lekin kecha futbolni manchalik kutgan odam yo'q-u, gelik bilan qara, gelik bilan bo'ldi televizorga. O'zi ham 5 ta gol urgandan keyin boru kimnidir urib yuborgim kelib Bir ketdi. kun Mana. oldin Husanovga iltimos qilgan edim, sanda gelik bor, man ham orzu qildim shu uydagi gelikka man haydab yuboray deb. Lekin gelik haydamagan bo'lsam ham, Ronaldoni yiqitib kelganiga O'zi xursandman. Ich-pichlarim yonib turibdi, lekin shunda ham kunni issig'ida jahlda hovlidagi hamma o'tlarni chala chulpa bo'lsa ham yulib tashladim. Suvda maza qilib o't yulganimizdan keyin, albatta, Fayz biznesi Fine Gold muzqaymoqlarini yeb muzlab olamiz. Fine Gold muzqaymoqlarini originalligini pechatidan ajratib olsangiz bo'ladi. O'zi ham shunaqa mazali, me'daga tegmaydigan ham barakali. Fayz biznesi muzqaymoqlarni xil turlari juda ham ko'p, har bittasi o'zgacha ta'm. Lekin aniq javob beraman, 100% Fine Goldda original мороженое gidan bitta olib yeb ko'ring, точно sizga yoqib qolib, qayta-qayta olib yeysiz. Bitta man yonmayapman, uyda qaynatam, qaynukalarim, xo'jayinim ham bor deb muzqaymoqdan hammaga tarqatib chiqdim. Agar sizlar ham olmoqchi bo'lsanglar yoki magazininglar bo'lib, dilerlik qilmoqchi bo'lsanglar, proflarini qoldirib o'taman. Hovliga keladigan bo'lsak, o'tda ham muzdekkini qilib, muzlatib tozalab qo'ydim.